Bo'ldi, bo'ldi, muammo yo'q. Xo'p. Biror marta choyxonaga bormagan joyim bormi? Xo'p. Bo'pti, hammaga bo'lib tashlanglar, qanchadan tushib berarman. Gap. Xo'p. Xo'p. O bola. Sen meni qochib yuribsanmi? Lizi tortding, qo'shnilar qarab turibdi. Qochini. Sen nima meni yosh bola qilyapsanmi? Nima endi qo'lim bilan berib, oyog'im bilan yugurib olishim kerakmi? Erkakmisan sen o'zi? Seni lafzing bormi? Na ko'chada topib bo'ladi, na uyingga topib bo'ladi. Telefonlarimga ham javob bermayapsan. Nima sen topolmaydi deb o'ylaganmiding? Qochib ketganim yo'ki. Shunchaki azgina ishlarim ko'payib ketdi, vaqtim bo'lmadi. Xullas gapni ko'paytirma. Ishlaring ko'payib ketdimi, boshqami? Bu bilan meni ishim yo'q, tushundingmi? Qarzingni qachon qaytarasan, gapir. Qaytaraman. O'shuni harakatda yuribman. Men sendan nimani harakatda yuribsan deb so'ramadim. Menga qachon pulni qaytarishingni ayt. Aniq vaqtini gapir. Anar aka, bo'pti, ozgina vaqt bering. Xabasini tin-tingacha qaytaraman. Endi hozir, hozir vaziyat shunaqa-da. Keyincha maydalab yurish niyatim yo'q. Hammasini tin-tinigacha qaytaraman. Skolingizni xotirjam qiling, uyga boring. Nima? Vaqt? Qanaqa vaqt? Senga berilgan vaqt o'tib ketdi, tushundingmi? Pulni qaytarishing kerak. Pulni olayotganingda va'dalaring boshqacha edi-ku, yigit. Nima desak-ki? Men ham qayoqdan bilaman bu biznes ish qiyinligini. Men ham atay qilganim yo'q, tushib qoldim. O'zim ham shuncha pulga kuyuyuribman. U dardim ichimda, hech narsa ko'nglimga sig'mayapti. Senga nima qilgani bilan meni umuman ishim yo'q. Buni pulni olayotganda o'ylash kerak edi, yigitcha. Xullas. Anvar aka, yana biroz vaqt bering. Yeb ketmayman aka, pulingizni olib kelib beraman. Siz xavotir olmang, hammasini olib kelib beraman. Bunaqa siqilib uyimgacha kelish shart emas. Hoy. Ja sher yuraksan-ku, ha? Sen naq 5000 olgansan, bilasanmi? 5000. O'zingni sotsang ham uncha pul berishmaydi. Pulni olayotganingda ja boshqacha gaplarni gapirganding-ku? Og'zingni to'ldirib qaytaraman deyishingni qara. Bo'ldi aka. Siz bu yoqdan xavotir olmang. Menga 2 hafta muhlat bering, yetadi. 1 hafta. 1 hafta muhlat beraman. Agar pulni vaqtida qaytarmasang, umringni turmada chiritaman, tushundingmi? Men sen oilaga odam emasman. Suv yetmay turibsiz. Buni aldaman bo'lmaydimi deyman. Choyxonagacha bormasa bo'lar. Ha, o'g'lim. Yana shu telefoningni ko'lab o'tiribsanmi? Ha, voy, telefonda ishim bor edi. Voy, ishim bor deysan-u, lekin hech ish qilganingni ko'rmadim-da. Shu telefoningdan boshingni ko'tarmaysan. Hayronman, bu o'lgurda nima bor? Oyi, boshlamang yana, iltimos. Yosh bo'lamanmi sizga? Nima qilayotganimni o'zim juda yaxshi bilaman. Nima qilayotganingni yaxshi bilsang, onangga shunaqa muomala qilasanmi? Senga qachon aql kiradi, bolam? Qachon bir bundoq tayinli ishni boshini ushlaysan? Sen tengilar oila boqayapti. Bola chaqasini boqayapti. Sen bo'lsang, yurishingni qara. Ahvolingni qara. Qachon sen ham bir bundoq mas'uliyatni his qilasan? Oyi, nima, meni urushga kirdingizmi? Aytibman, u telefonda ish qilaman. Avvallari odamlar ishxonaga borib ishlashar edi. Sen bo'lsang, hadimasa uydan chiqmaysan. Hayronman, bu o'lgur matoxingda qanaqa qilib ish qilsa bo'ladi. Oyi, meni chalg'ityapsiz. Iltimos, tushunmaganingizga aralashmang. Sen bolani yurish-turishingdan ko'nglim g'ash. Bilib qo'y, bolam. Agar biror nojo'ya qadam bossang, ko'tara olmayman men buni. Oyi, ko'nglingiz to'q bo'lsin. Hammasi joyida. Endi iltimos, menga xalal bermang. Mayli, ishingni qilaver.
Doim shunaqa bizda. Har doim kechganlar. O'zi aslida men kech kelishim kerak, ulamas. Ana. Kelyaptilar. Salom dunyo go'zaliga. Nima bo'ldi? Arazyapsanmi? Gapirmasin bo'ldi. Mayli, nima deymiz? Nima? Keturaymi? Mayli, nima ham derdik. Gapirmasin, o'zing bilasan. Bo'lmasa men ketdim. Shoshmang. Qayoqqa ketasiz? Shuncha kutdim-ku axir. Ana bo'larkani gapirsin. Men oldimdan ketib qayoqqa bormoqchi edingiz? Yoki bironta oyimchan oldiga bormoqchimi deysiz? Endi sen gapirmaganingdan keyin nima qilaman? O'tirolmayman-ku. Birorta gapiradiganni oldiga bormoqchi edim. Nima qilay endi? Kelishgan yigit bo'lsam, qizlar biz bilan gaplashmasangiz bo'lmaydi deb qo'yishmaydi. Ustiga ustak bu yoqda sen gapirmayapsan. Sen gapirmaganingdan keyin ularni ham xafa qilmay deb borib bir gaplashib qo'y deyman-da. Tavba deng. Bitta mendan boshqasiga qarab ko'ringchi. Xo'sh, nima qilasan? Borib sochini yulasan bittalab. U ham sizdan mendan ko'radiganingizni ko'rasizlar. Voy bo'ldi, bo'pti. Rashkin buning ichida turadi. Kim qilyapti? Ha, bittasi, qo'yur. Nimaga javob bermayapsiz? Yoki men borligim uchun javob bergisi kelmadimi? Bironta bir o'yinchi durdi-ya? Nimada durasan? Qanaqa o'yinchi? Bitta tanishim ezvordi telefon qilib. Pul so'rardi. Qarz berib turing deydi-da endi. Meni bo'lsa hozir ishlarim bunchalik yaxshi emas. Pulim yo'q. Pulim yo'q desa ham qo'ymayapti. Topilib qolmadimi? Mabodo bugun kechqurun borsam bo'ladimi? Duradi telefon qilib. Shunaqami? Tovba qildim. Hozir shunaqa odamlar ham ko'payib ketgan. Gapirma. Mayli, bunisiga ahamiyat berma. Haliga Bahrom aka, o'zi siz bilan gaplashmoqchi edim. Ajoyib zanay. Bo'ydan men gaplashmay nima qilyapmiz? Mayli, gapir. Yo'q, men boshqa masalada. Xo'p, nima masala ekan, gapir. Uydan sovchilar arimayapti. Oyim, tanlaganing bo'lsa ayt. Bo'lmasa bironta yaxshisiga uzatamiz deyaptilar. Ammo men sizdan boshqasiga turmushga chiqmayman. Buni o'zingiz ham juda yaxshi bilasiz-ku. Bilaman. Lekin Nilo shoshmay turgan. Hozir to'g'risi to'y qilishga sharoitim yo'q. Agar pulim bo'lganida allaqachon senga uylanib olgan bo'lardim. Biroz sabr qil, xo'p? Men ko'p sabr qilib yuraman. Lekin uydagilar har kuni gapirishadi. O'shanga nima deyishni bilmayapman. Hammasi bo'ladi. Faqat sabr qil. Bo'pti, mayli. Bahrom aka, meni qornim juda ham och. O'qishdan to'g'ri shu yerga kelib, yana ancha sizni kutdim. Yuring, biror joyga borib ovqatlanaylik. Haliga menda hozir biroz pul yo'q edi-da. Ishlarim o'xshamayapti. Shunga mayli, chiqsi yo'q. Menda pul bor. Bir safar men to'lab turaman. Bo'ladimi? Bu nima deganing, qo'y. Qanaqa bo'lar ekan? Hech narsa qilmaydi. Hammada ham bo'lib turadi. Ketdikmi? Ketdik. Biz u bilan o'sha parkka bordik, rosa aylanib yurgan. Oy yigit. Bir daqiqaga mumkinmi? Sen bor turib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu
qo'ng'iroqlarga javob berish qiyin bo'lib qoldi. Nima ko'tarmaysan? Eshitmay qoldim shekilli. Telefon qildingizmi? Yo, mana bu oyimchaning oldida javob bergin kelmay qoldimi? Yo'q, bu nima deganingiz? Eshitmayapman-da. Telefonim ovozsiz edi. Ja boshqacha-ku bu, ha? Xo'sh, pulni topdingmi? Shuni harakatdaman, bo'lmayapti-da. Internetga ham anchagina o'yinlarga pul tikib qo'ydim. Aksiga olib bir ortasida yutolmadim. Uning ustiga bu yoqdagi ishim ham tayini bo'lmayapti. Shuning uchun sizdan pul olib biznes qilmoqchi edim. Qayerdan bilaman bunaqa bo'lishini? Bu meni muammoim emas, uka. Bu narsalar meni umuman qiziqtirmaydi. Sen menga pulni qaytarishing kerak bo'lgan muddat allaqachon o'tib ketib bo'ldi. Endi sen bilan boshqacha gaplashaman shekilli, ha? Bu yolg'iz onang bormish. Qamalib ketsang, yolg'iz onangni holidan kim xabar oladi? Xo'sh, nima deysan? Aka, iltimos, unaqa qilmang. Qaytaraman o'sha pulingizni. Xohlasang kelishamiz. Qanaqasiga kelishamiz? Agar qanaqa qilib o'zi ham pul olaman deb turgan bo'lsangiz, yonimda baribir pulim yo'q. Yo'q, pul emas. Mana bu oyimchang juda ham chiroyli ekan. Menga yoqib qoldi. Shu oyimcha meniki bo'lishini xohlayman, tushundingmi? Tushunmadim, kim aytyapsiz? Nilufarmi? Ismi Nilufarmi? Chiroyli ism ekan. Shuni aytyapman. Lekin u meni juda ham yaxshi ko'radi. Anchadan buyon munosabatimiz bor. O'ylab ko'r, uka. Bir deganda kechib yuboraman o'sha qarzimni. Yana bitta mashina ham qo'shib beraman. Nima deding? Nima? Mashina? Yaxshilab o'ylab ko'r. Keyin javobini aytasan. Kelishdikmi? Tinchlik, qo'yo. Ketdi, opadanamizmi? Pulning ko'proq mishashli edi. Assalomu alaykum, oy. Keldingmi, bola? Tinchlikmi? Vaziyat yo'qmi? Biroz shamollaman shekilli, boshim og'riyapti. Dori bor kerak emasmi? Rahmat, hammasi bor. Bo'pti. Kiyimlarni almashtiraymi? Yo'q, pul emas. Mana bu oyimchang juda ham chiroyli ekan. Menga yoqib qoldi. Shu oyimcha meniki bo'lishini xohlayman, tushundingmi? Bitta qiz uchun qarzdan qutulish va yana mashinali bo'lish. Bu Nilufar rostdan ham shunchalik yoqib qoldimi deyman biratga. Nima qilsam ekan? Menku gah desam qo'limga million taqiz qo'nadi. Lekin Nilu meni rostdan ham sevadi-da. Ha nima? Mashina bo'lsa, o'zi ham zo'r bo'lardi-da. Qarzimdan ham qutulardim. Bu Anvar akaning xotini yo'q. Qariganda rosa aynibdim-a. Puli ko'p boy. Qo'lini qayoqqa uzatsa yetadi. Ha, nima ham derdik? Hamma ham boy bo'lsin ekanda. Bahrom aka, sizga nima bo'lyapti? Nimaga bunaqa ahvoldasiz? Ahvolimga nima qildi?
gapirgis kelmayapti. Xayolingiz parishon. Gapimni hatto eshitmayapsiz ham. Buncha ming'irlading. Gapirib boshimni og'ritvording. Jim o'tira olasizmi yo'qmi? Nima? Bu nima deganingiz, Bahrom aka? Men nima qilib qo'ydim sizni boshingiz og'ritib? Senga o'zbekcha gapirdim shekilli. Nimaga o'zing jinniligiga solasan? Boya dambiyon tepamda turib gapirib boshimni og'ritvording. Ishlaringiz yurishmayotganiga men aybdormanmi? Nimaga menga bunaqa muomala qilyapsiz? Ha, sen aybdorsan. Sen meni uchrashuvga chaqirib, ishlashga ham qo'ymayapsan. Bo'ldimi? Nima? Hali shunaqami? O'zini nimasiz meni alamiz olyapsiz? O'zidan o'zi sevganiga ham shunaqa gapiradimi odam? Nima? Sevganiga? Sen sevaman deb kim aytdi? Bahrom aka, men hozir hazillashadigan ahvolda emasman. O'ylab gapiring. Men o'ylab gapiryapman. O'zing-ku menga osilib olgan. Men ham mayli, shu xafa bo'lmasin deb birga yuribman xolos. Quloqlarimga ishonmayapman. Bahrom aka, axir. Buncha axirlading. Ozgina jim o'tira olasanmi? Boshim og'rib yorilib ketay deyapti. Tushunarli. Ketsak ketaver. Qaytanga yaxshi bo'ldi. Alo, eshitaman. Assalomu alaykum, Anvar aka. Men Bahromman. Va alaykum assalom. O'zlariku, a? Bu deyman, pul topildimi? Yoki xazina topib oldilarmi? Yo'q, pul topa olmadim. Ha, bu qanaqasi? Nega unda qo'ng'iroq qilyapsan? Haliga menga bir gap aytuvdingiz-ku. Men o'sha shartingizni o'ylab ko'rdim. Xullas, men roziman. Yo'q-e? Aniqmi? Ha, aniq. Qoyil. Ochig'ini aytsam, buni kutmagandim. Mayli, ertaga ofisimga kelgan. Gaplashib olamiz. Xo'p, aka, ko'rishamiz. Xo'p. Bu yog'i qiziq bo'ldi-ku, ha? Men lafzi yo'q yigit desam, g'irt xudbin ekan-ku bu. Qani ko'raylik-chi, bu yog'i nima bo'larkan? Shunday qushchani rad qilmasligim aniq. Agar o'zi xohlasa, unga uylanib olaman. Bu qizlar qayoqdagi yigitlarni o'ziga teng ko'rishadi. Xo'sh. Qaroring qat'iy yigitcha. Ha, qarorim qat'iy aka. Nima, u qizni sevmaysanmi? Endi just sevmayman deya olmayman, lekin ko'cha to'la qiz. Boshqasini topaman endi. Lekin unga o'xshagani boshqa uchramaydi yigitcha. Ha, Anvar aka. Yuragingizdan urdimi deyman, jam mehrisi tushib qopti Nilufarga. Rostdan ham chiroyli, yoqimtoy, sodda qiz ekan. Menga juda ham yoqdi. Abi kerayim bilib qolsalar, qiyomat bo'lar. Kendan 2 yil oldin olamdan o'tgan. Seni bu yog'i bilan ishing bo'lmasin, tushundingmi? Xo'sh, unda bunday qilamiz. Seni o'zing bu qizni menga ko'ndirib berasan. Nima? Men Nilufarmi? Aka, buni umuman iloji yo'q. Men uni manzili bilan telefon raqamini berishim mumkin. Rosa bo'lsa, bayli o'qishdan qachon chiqishini aytishim mumkin. O'zingiz borib gaplashasiz, o'zingiz kelishasiz. Nima? Sen men o'zim borib Nilufarga gap otsam, qaraydi deb o'ylayapsanmi? Bilmadim-ku, lekin sen shunchaki oshiq rolini o'ynayverasan, tushunyapsanmi? Va men aytgan joyga uni olib kelsang bo'ldi. Ichimligiga uyqu dori qo'shib ichirasan.
Qolganini menga qo'yib ber. O'zim bajaraman. Aka, faqat ertaga bitta muammo chiqmasa bo'ldi. Bunisi xavotir olma, hech qanaqa muammo chiqmaydi. Shahar markazida meni uyim bor. Qizni o'sha yerga olib borasan. U bilan gaplashaman. Ko'nsa muammo yo'q. Uylanib olaman. Agar xohlamasa, bizda majburlash yo'q. Bir tomondan gapingiz ham to'g'ri. Hozir ba'zi bir qizlarga pul bo'lsa bo'ldi. Yoshini ham surishtirmasdan yerga tegib turadi. Ana, kallang ham ishlay boshladi. Yaxshi, unda kelishdik. Siz ham anunda voz kechasiz qarzingizdan. Men bitta gapiraman. Keyin mashinam beraman dudingiz. Xohlasang mashinaga qo'shib, so'ragan pulingni beraman. Faqat men aytgan ishni bajarsang bo'ldi. Kelishdikmi? Kelishdik. Mana bu o'g'il bolacha gap bo'ldi. Qani unda ishga kirish. Bo'pti. Mumkinmi? Bahromboy, qani kelib o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, yigit? Rahmat, yaxshi. Tinchlikmi, uka? Nima bo'ldi? Ishlar hal bo'ldimi? Yo'q, hali unchalik emas. Unda nega kelding? Siz xavotir olmang bu yoqdan. Shunchaki ozgina ko'nglini olib, ishonchiga kiray deyapman-da. Hammasi reja bo'yicha ketyapti. Hammasini o'ylab qo'yganman. Qiz tayyor bo'lganda o'zing xabar berarsan unda. Albatta xabarni beraman. Faqat shu ozgina vaqt kerak xolos. Yaxshi. Unda kutaman. Aliga shu desiz, ozgina pul kerak bo'lyapti. Nima kerak bo'lyapti pul? Endi qizlarning xarajati ko'p bo'ladi, bilasiz-ku. Chunki ozgina xarajatini qilib bo'lsa ham ishonchiga kiray degandim. Shunaqa degan? Bo'lmasa mana buni ol. Aytgancha mana bu ham kerak bo'lishi mumkin. Keyin xabarni berarsan. Xo'p. Albatta xabarni beraman. Yetadimi pul? Yetadi, bemalol yetadi. Yetsa ishga kir shunda. Xo'p, baham. Qiziq. Bahrom akam nega uchrashuvga chaqirdi ekanlar? O'zi o'tgan safar xafa qilib jo'natib yuborgandilar. Mayli deb chiqib olman. Yo'q, har doimdagi kech qolarlar. Qayerda yurgan ekanlar endi? Siz terayotgan abonent apparati sizga uylanmoqchi. Rozi bo'lsangiz, signaldan keyin xabar qoldiring. Uylanmoqchi bo'lsangiz, hisobni to'ldiring. Hisobimiz ham to'liq qolar. Tinchlikmi, Bahrom aka? Nima chaqirdingiz uchrashuvga? Hech uchrashaylik deb qo'ng'iroq ham qilmasdingiz. O'zim shunchaki seni sog'indim. Nima? Mumkin emasmi? Toba. O'zgarib qopsizmi? Oldin hech ham bunaqa gaplarni gapirmasdingiz. Sensizlikda qadring bilindi-da, go'zalim. Yo'g'i. Shu o'zi 2-3 kun ko'rmagan bo'lsam ham juda ham qadri sezildi. Agar bugun ko'rishmaganimizda ertaga o'zing ko'rishga borgan bo'larding, nimadir bo'lib yotgan bo'lardim. Men esa meni unutib yubordingizmi deb o'ylabman. Xabar ham olmadingiz, qo'ng'iroq ham qilmay qo'ydingiz. Endi hech qachon bunaqa bo'lmaydi. Xatolarimni to'g'irlayman. Lekin o'sha kuni menga qilgan qo'pol muomlangiz hali ham esimda. Qo'y, endi bo'ldi. O'sha kunni eslatmagin.
O'sha kuni ishim bilan bog'liq bir ikkita muammolarim bor edi. O'sha kuni o'zimda mas edim. Keyin unutaylik shuni. Shuncha shunaqa bo'lgan. Mayli yur ketdik, aylanaylik. Xo'p, unutdim. Unutdingmi? Unda ketdik. Ketdik. Men seni sevaman. Yoningga kelaman. Men seni sevaman, borimni beraman. Ko'zlaringga termulib, o'z baxtimni ko'raman. Gaplar bo'ldi, xullas kalam. Bahrom aka. Ha? To'g'risini aytsam, juda ham o'zgaribsiz. Boshqacha bo'lib qolgansiz. Qanaqa? Meni shunchalar sevishingizni bilmasdim, ochig'i. Baxtdan boshim aylanib ketyapti. Ha. Men seni baxtli qilish uchun yuribman-da o'zi. Men sizni tushunaman. Hech ham xafa emasman. Men juda ham baxtiyorman. Qaniydi, doim shunaqa bo'lib qolsa. Siz yonimda bo'lsangiz, o'zimni juda ham baxtli his qilaman. Siz ham shunaqami? Men ham albatta shunaqa. Sen o'tgan safargi holatga hech xafa bo'lma. Shunchaki o'sha kuni asabiylashib turdim. Siz bilan xudo xohlasa, hayotimiz juda ham go'zal, chiroyli o'tadi. Men bunga ishonaman. Albatta, mina. Yur, seni butikka boraman. Butikka? Butikda nima qilamiz? O'ylab qarasam, uchrashib yurganimizdan buyon senga hech qanaqa kiyim olib bermagan ekanman. Shuning uchun bugun niyat qildim, yaxshi kiyim, sumka-pumka, mana shunga o'xshagan narsalar o'zingga tanlab olishing mumkin. Chunki meni yonimda shunaqa chiroyli bo'lib yurishingni xohlayman. Rostdanmi? U yoqdan chiqib keyin birorta bir yaxshi gul do'koniga boramiz, u yoqdan chiroyli katta buket olamiz. Instagramga qo'yishadigan qizlar shunaqa qilib qo'yasan. Lekin bundan oldinchi birorta yaxshiroq restoranga borib bitta ovqatlansak, ha? Nima deysan? To'g'risi, quloqlarimga ishonmayapman. Juda ham baxtiyorman. Lekin shularsiz ham sizni sevaman. Xarajat qilib nima qilasiz? O'zi puliz bormi? Puldan xavotirmi? Yur ketdik. Xohlagan joyingga boramiz. Rostdanmi? Nima, yolg'on gapirganmanmi hech? Qancha kerak? 100, 200 300. Oho. Shunaqa ishlar yaxshi bo'lib ketgan, ketdik. Mayli, ketdik. Voy, o'li. Pulmi bu? Yo, pul emas. Oy, ko'rdim turibdi pulligi. G'alati savol berasiz-ku. Qayerdan olding shuncha pulni? Kimning pullari bu? Hech kimniki emas. Meni o'zimni pulim. O'zim ishlab topdim. Nima? Ishlab topdim deysanmi? Ha, nima ish qilyapsan? Kechagina yangi kirgan ishimdan ham bo'shadim deyotganding. Ha, bo'shagan bo'lsam ishsiz yurolmayman-ku. Ha, boshqa ishga o'tdim. Bitta ofisga o'tdim. Hisobchi bo'lib. Nima? Hisobchilikda shuncha maosh berishar ekanmi, a? Anchadan buyon yig'ib yurgan pullarim o'yi. Nimaga vahima qilasiz? Xuddi bir yosh bolajik tergashingizni qarang. Undan ko'ra boshqalarning onasiga o'xshab baraka top bo'lam. Shuncha pul topibsan deb duo qilib qo'ysangiz bo'ladi-yu. Men duo qilishim uchun bu pullar qayerdan kelayotganini bilishim kerakmi? Cha oxirgi paytlar qadam olishing boshqacha deysan bolam. Ko'nglim g'ash bolam. Ish qilib biror muammo boshlamayapsanmi? Bilasan-a bolam. Seni yolg'iz ayol boshim bilan katta qildim. Endi qariganimda boshimni egib qo'yma bolam. Bu uyda hech kim hech narsadan minnatdor bo'lmas ekanda. Ey. O'g'lim, Bahrom.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'risi, ko'zlarimga ishonmayapman. Nimaga? Har doim men sizni kutib turardim. Bugun esa siz kutib turibsiz. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Endi har doim seni kutaman. Unda nima qildik? Ketdikmi? Qayerga? Bilmadim, haliga biror joyga-da. Qayer o'sha yer? Qayerligini ayting. Toba, Bahrom aka, nimaga hayajonlanasiz? Yo'q, hayajonlanganim yo'q. Meni shunchalik sevarkansiz-a? Yuragingiz urgani mengacha eshitilyapti. Albatta sevaman. Keyin chin Nilu men bir uy ko'rgandim. Shahar markazida zo'r uy. Shuni nima desam ekan, onamga sovg'a qilmoqchiman. Voy, rostdanmi? Muncha zo'r? Demak, pulim yo'q degan paytlaringizda pulingizni uy uchun yig'gan ekansiz-da? Oyingizni xursand qilish uchun-a? Shunaqa desa ham bo'ladi. Xullas, o'sha uyni birga borib bir ko'rib kelaymizmi? Sen ham uy haqida fikringni aytarding. Baribir bir kun kelib o'sha uyga borasan. Birga yashaymiz. Oyim, sen, men uchalamiz. Yo'q, Bahrom aka. Men qanday qilib boraman? Nuqulay. Qiziq gaplarni gapirasan-a? Nu yurib boramiz avtobusda birinchi, undan keyin taksida yoki yurib. Unaqa xijolatli hech qanaqa narsa yo'q, chunki u yerda hech kim yo'q. Borur. Fikringni aytasan. Endi ayollar dedi noziroq bo'ladi-da. O'shanga bitta ko'rib bersang, unisi yo'q, bunisi yo'q desang, balki to'ldirib qo'yarman. Bilmadim, Bahrom aka. Ochig'i oyim eshitib qolsalar, gap eshitaman. Oyim desammi? Sening nimasang, mening nimasam qayoqdan bilan-da? Shunchaki boramiz, birga ko'rib chiqamiz, keyin uyingga o'zim kuzatib qo'yaman. Nima buloq ikkilanib qarab turibsan? Yoki nima, menga ishonmaysan? Sizga ishonaman, Bahrom aka. Rostdan, o'zimga ishongandek ishonaman. Yaxshi ishonsang. Bo'lmasa yur. Mayli, ketdik. Ketdik. Ikkinchi. Chiroyli. Mana shu. Qayerga kiring? Yo'q. Voy. Voy bu. Qani, yoqdimi? Albatta yoqdi. Juda ham hashamatli ekan-a. Qimmat tursa kerak-a bunaqa uylar. Shunaqa desa ham bo'ladi. Mayli. Oyizda bilan birgalikda uchalamiz, mazza qilib yashaymiz. Oyiz bunga arziydilar. Ha. Mayli, sen borib o'tirib tur, men ichishga biror narsa olib kelaman. Yaxshi, xo'p. Yaxshi o'tiribsanmi? Ha. Mana suv ich. Rahmat.
İç içiyor ben böyle ahır geçe. Rahman. Xullas, mana shu uy. Uyni ta'riflashga til ojiz Bahrom aka. Bemalol oyizlanib kelsiz bo'ladi, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Shuning uchun harakatdamanda. Uyni ko'rdik, endi keta qolaylik Bahrom aka. Darro. Anaqa suvdan ichib ol. Gaplashib o'tiruvdik, bo'lmasa-chi nima qilamiz? Bo'lmasa-chi yur boshqa xonadan ko'ramiz, xo'p? Ko'rmadingmi hali? Boshim. Tinchlikmi? Boshim negadir aylanib ketdi. Yo'g'ay. Bo'lmasa, kel, o'zgina o'tir. Yo'q, yo'q, uyga ketaman. Yo'q, qanaqa qilib ketasan, boshing aylansin. Kel, bir o'tir. Voy. Yaxshimisan? Kel, mana suv ich. Yaxshi, oxirigacha ich. Yaxshimisan? Boshim. Bahrom aka? Bahrom aka? Siz kimsiz? Uyg'ondingizmi, go'zal qiz? Tushunmadim. Bahrom akam qanida? Bahrom akaning o'zi seni tashlab ketdi. Nega? Nega men tashlab ketdi? Men hech narsani tushunmayapman. O'zi nimalar bo'lyapti? Kimsiz? Bu yerga qanday kirdingiz? Men o'zi bir boyvachcha odamman. O'sha Bahrom akaning mendan anchagina qarzi bor edi. O'sha qarzlarni qaytarmaslik evaziga seni menga berdi. Xullas seni mana shu uyga aldab olib kelib, ichimligingga dori qo'shib berdi va seni behush qildi. Mana bu ishlarning hammasi seni menga tashlab ketish uchun edi. Nimalar deyapsiz, amaki? Iltimos, meni qo'rqitmang. U senga umuman arzimas edi. Seni tirnog'ingga ham arzimas edi. Bahrom yaxshi yigit emas. U seni umringni xazon qiladi. Lekin sen menga yoqib qolding. Rahmatli ayolimni yoshligiga juda ham o'xshaysan. Iltimos, iltimos amaki, men ketdim. Uyda ota-onam kutib o'tiribdilar. Iltimos qilaman, qo'yib yuboring. Senga pul kerak emasmi? Unda boy xonim bo'lish xohlamaysanmi? Men seni zo'rlamayman. Lekin menga turmushga chiqadigan bo'lsang, boy xonim bo'lib yashaysan. Istaganingni muhayyo qilaman. Baxtli yashaysan. Yo'q. Yo'q, menga hech narsa kerak emas. Men shunchaki Bahrom akam bilan baxtli bo'lishni xohlagandim, xolos. Bahrom akamga ishongandim. Mayli, qo'rqma. Men sen o'ylaganchalik yomon odam emasman. Lekin o'sha Bahrom pul uchun sendan voz kechdi. Senga ham pul taklif qildim. Lekin sen bunga rozi bo'lmayapsan. Lekin senga maslahatim, ko'zingni kattaroq och. Hammani ham o'zingga teng qilma, qizaloq. Bahromga o'xshagan lafsiz odamlar uchun umringni xazon qilma. U seni baxtli qila olmas ekan. Mana hammasi ayon bo'ldi. Mana ko'rib turganingdek, arzimagan pul uchun u sendan voz kechdi. Duch kelganini sevib qolmagan. Tushundingmi? Seni pastda mashina kutib turibdi. Uyingga borib qo'yadi. Ana endi ketishi mumkin. Rahmat amaki.
ehtiyot bo'l. Xo'p. Ishqilib muammo chiqmasa bo'ldi. Boshim bog'iga qo'mmasa bo'ldi. Qayoqdan ham rozi bo'ldim. Alo Nilufar? Ablah ekansan. Sen bilan sudda gaplashaman iflos. Ha, bola? Nima qilyapsan? Oyimga ketmasam bo'lmaydi. Qayoqqa ketasan? Bilmayman, uzoqroq bir muddat ketishim kerak, uyda bo'lmasligim kerak, tushunyapsizmi? Nimalar bo'lyapti axir Bahrom? Bunda tushuntirgin. Nima ishga aralashib qolding? Nima, meni tashlab ketyapsanmi? Nimaga tushunmayapsan, oya? Ketishim kerak dedim-u, ketmasam bo'lmaydi. Bo'lmasa, meni qamab qo'yishlari mumkin. Nima? Qamab qo'yishlari mumkin? Nega qamashadi? Xullas, soyib, men bitta qizni aldadim. Aldab, boshqa odam oldiga olib borib berdim. Nima? Nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Voy, nega bunaqa qilasan, yaramas? Tik katta pul evaziga qildim, oyi. Endi bo'lsa hammasini rasvos chiqdi. Xullas, ketmasam bo'lmaydi. Hey, bola, meni qo'rqityapsan. Voy, nimalar qilding? Nimalar qilib qo'yding? Hozir qaraychi. Militsiyadan kelishibdi. Seni so'rashyapti. Yo'q.